Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaykum, hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımıza qoşulanlara qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli kürəmlərimiz, bu gün 2022-ci il, 27 fevral, iyixənbə. Hər həftəlik mühüm xəbərlərimizdə dünya kürsədə şunlar, Şərq Türkiyəstanla əlaqədar mühüm xəbərləri nəhayət qısqı, miqizliq şəkildə huzurunu sunub kəliyatıq. Bu hafta da elbette hem Allah'a malum bu gandek. Bütün dünyanın kün tertibi de birinci numaralı bu vatkan bu Rusya, Ukrayna krizi Bu 24 fevraldan başlayıp dünya. Bu da Ukrayna halkı bombardıman avazları bilen, ok avazları bilen uygandıkan Bu haftalık muhim haberlerimizle biz, muşu haftaki haberlerimiz bilen başlayımız. Birinci haberimiz. Қытай Русияға қартылған жазағы қарыштырдығалықыны елан қылды. Қадырлық көрмелеріміз, әлбетті, тажауыз үші башқылағы зұлым қылышыны өзіге адет қылған Қытайдек тажауыз жүләден, Қытайдек ішқал жүдін. Әлбетті, бұнудың башқы бір позияны күтішіміз мүмкін әместі. Бұл қабар Франсия Қалықара радиосының ке қабырда xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi yevropa amirika qatorli g'arb davlatlarning ukraina masalasida rossiyaga qaratgan jazosia bildirib xitoyning bu vaqtgi maydonni oshkorldi va jazo yurgizishnasl qilmadilini e, bildirib e so'ziga qarab aai xitoy har qandaq bir taraflama qonunsiz jazo ijro qilishga qarshi turdi degan so'zni ishlatdi ya'ni xuddi rossiyaninki mushunchvala nurg'un xalqniki bir urush degan bir davlatga u xalqqa keltirigan opitini albatta bugun dunyonin har qaysi joylarida yashayotgan xalqimiz bu televizor ekranlardan xabarlardan ko'rib turyapimiz ya'ni kaltiroan zio son bilan isbotlab bo'lg'usiz darajada lekin bu yerda jazoni yani tajovuz qilgan boshqalarni dalat besib kirgan odam hech qandaq gunohsizdek xuddi bu qonunsiz jazoga ijro qilishga jazo ijro qilishga biz qarshi degan ishboani bildirgan hokuy yana aloqador taraflarning astoydil o'yib suhbat va kengashish orqali masalaal qilishga tirishishini umid Amerika qatorli bir qism davlatlar yo'l qo'ygan bir taraflama va qonunsiz jazolarning aloqadar davlatlarning iqtisodiy va xalq turmushiga iyg'ir qiyinchiliklarni elib kel buni jor sldi va ki xitoy va boshqa bu yerda shu russiya bilan ukraina masalisida boshqa davlatlarmizham shunday jazo obunasini yurgizgan bo'lsa xitoy va boshqa taraflarning qonuniy huquqiy va manfaatiga ziyon yetkazmaslik kerak deb yana dad uyadiki bombardmon ostidaki xalq emas yana xitoy o'zini boshda va unin boshqa taraflarnin qonuniy huquqiy va manfaatiga ziyon yetkazmaslik kerak har qandoq iling'an narsa degan bu isboatni bildiryapti albatta biz kundulik xabarlarimizda har kuni to 24. Ə, fevral russiyaniki bu hujumni boshlash bilan birgaa har kuni tafsili holatda beryopmiz shuning uchun rossiyaniki ukrainaga kirib albatta har ikhki tarafdan e'lon qilinayotgan sanlar qancha kishiniki askarniki normal xalqniki o'ldirilganligi bu sanlar xilmi xil e'lon qın, qilinyaotida biz kunlik xabarlarimizni beryapmiz shuning uchun bu meg'izliq haftalik bir xulosa boollii uchun u tafsilotga kirmaymiz xo'sh amda ikkinchi bir shu yana xitoy russiyaga aloqidir xabar xitoy rossiyaning tajovuzchilik harakatini to'g'ri tushundig'anliini bildirdi tashqi ishlar minitmdter xabari bu yigirma to'rtinchi fevral xitoy tashqi ishlar ministri vani rossiya tashqi ishlar ministri sergey lavrov bilan telefonda ko'rishib suhbatda xitoyning azaldan borliq davlatlarning igilik huquqiy va zimin butunligi xitoy davomli his etyotgan saata dunyoda butun insonlar butun davlatlar bui sharf turkiston xalqi no' bo'lib ketgan bir so'z har qanday bir davlatban munosabat o'rnatgan vaqtida shunday davomli holatda chunki nurg'un o'zining qo'lida qonunsiz ishhal qilib olgan bir e, zimin uyada tibat sharq e, turkiston ichki mong'uliya bular boani uchun xitoy buni ardavomli holatda ichki ishimga aralashma boshqa davlatlar munosabati vaqtida men ichki ishlarimga aralashmaysan bir xitoy siyosatiga ma'qul deysan degan narsani davomliq yurik popo o'g'ri og'oshqa buni tilqiyib turdi va deydiki ya, yanava azaldan xitoy azaldan barliq davlatlarni eglik huquq va zim utulik hurmat qilib kelgan shuning bilan birga ukraina masalasining murakkab va alohida tarixiy masli ekanligini bu işaret bir vatkan işaretini karar bakaydı. Şunun aşkı Rusya'nın bir hatarlık meselesidir ki endişesini bu sefsetini sattı yani. Öyle bakaydı. Yani bunu kuma elbette nurgulluğun karşılıkla karşı inkasla bildirilgen bu abdedik haberin yani bir ə, bu abdedik en küçülük

xitoyning Sharq turkistonda irqiy qirg'inchilik yurgizib atganligini. ammo buni hammamizga ma'lum bo'lgandek xitoy bu asrning yolg'onchiligi bu deb o'zini oqlab kelyotdi xitoy to'xtamasdan suol muhbir shundoq ki, navbatda rossiya ukrainadaki rus tilli xalqni irqiy qirg'inchilikqa uchirganligini buning ukrainaga tajovuz qilib rossiyani bogan kirishini sababi ekanligini di rossiya buni ilgari surdi unda rossiya xitoy tarafni ukraina zimmida irqiy qirg'inchiliknig mavjud ekanligiga aloqador biror isbot bilan ta'minladimi deb shu savolni qo'ydi agar bo'lmasa xitoy bayonchii so'rotida siz buni nima asri yolg'onchilik xuddi Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni itirof qilmayotganingizdek hozirgacha mu vala dalil isbot mushuncha vala ə, bu videolik sinliq suniyamran tortilgan bu ko'rinishlar guvohchilarni so'zlari bularni ko'rib turib buni asrni yolg'onchiligi deyapsizlar yo bo'lmasa mush nima butunlay bu asrni yolg'onchiligi deb qaramaysizlar deb bu, bu, bu kuchlik bir savolga duch keldida andi bu savoldan qattiq bo'lgan bo'lganh dimlab javob bersang sharq turkistondagi irqiy qirg'onchilik degan so'zni qayta ishlatmaslik kerakligi haqida xuddi bir shaklda tahdid xarakterli bir so'zni qilib bu so'zni ishlatma deb yana sharq turkistonniki bo'layotgan bu jinoyatlarni asir yolg'onchiligi bu asrni yolg'onchiligi degan so'zni qayt takrorlagan bo'ldi va sharq turkistonnikgi ishlar bilan ukrainaning sharqiy raynda yuz bergan ishlarni selishtira olmaydiganligini chunki o'zinin ukrainani sharq rayondagi ishlarni bilmaydiganligini shuni aldirab hukm qilsa bo'lmaydiganligini bildirib ə, bu u yana xitoy rejimininki burungi iboralarnia takrorlab davomda qoladiki

bu səfsetini, yəni oxşar oh, səthxan buldu. Qaçınının Fransa xəbər agentliyinə müxbirə yana şərq Türkistandakı atılmış radikallıqla qarışdırıb hidayətdavamlıq deyidi qo asabiiliklə radikallıqla onun bunu qarışdırıramız biz deyib. Fransa müxbirə yığışdı deyidi ki, bu şərq Türkistanda bu atdığı tədbirlər Fransa cəmiyyətində yol quyulğan terrorluq və radikallıqla qarışdırış tədbirlərinə oxşar oh, İslamı qızılçılar qoyat -qə, deyib. Bunu numus qymasın deyə alırdı. Qoş <coughs> yana bir xabarimizga o'tsak rossiya BDT xavfsizlik kengashining qaror loyihasini rad qildi qadrli ko'rimalarmiz yani albatta rossiyadan bunidn boshqa buni akschi bir poziti pozitsiyi kutilishi mumkin emas chunki hammamizga ma'lum bugun birlashgan davlatlar tashkilotidai bir Nurğun dünyanı nurquluq aliyadır deməsən ki 190-dan artıq dövlətin şüayə azad digan bulsaq bu beş daimi əzanınki bir əğiz gipi bu şü kalbuna ağzından çıxan ya ha hə, yaq degen bir əğiz gipi ilə bütün dövlətlərin rəisləri milyonluqan xalq, milyardlıqan xalığa əlaqədir buğan hər qəndəq bir qərar əgər bu dövl beş dövlətdənki köhnəyi yaxılmığan bulsa yoki onun keyfiyə kammığan bulsa menfaatlerine uygun kemiğe basa ya ha ya yaktı işi lan bir tiyinlik nesi ayrıldı. Şu an devamlı kalette, bu sistemden ki, bu sistemden ki, bu halkara bu adalet adaletlik bu muğan adaletin zerresi bu bir sisteme ayrılan halde insaniyetin derdiye darmon bo'ldigan holatdiki bir sistema emas ekanligini bildirib keb turkiya jumhuriyati rasi prezident erdog'anni degan so'zda davomla bunkelgan bu besh davlat hammamizga ma'lum amerika angliya fransiya va xitoy va rossiyadan Yani albatta rossiya bu BDT xavfsizlik kengashiga olib kelgan bu rossiyani ayblash uchun elib kelgan qarorni yani? Amerika o'i qo'ydi bu xavfsizlikmans amerika yig'ini chiqqa jiddiy shaklda e, to'plagan bo'ldi bu davlatlarni ammo lekin insonni haqiqatdan echindiradigan bir narsa bugun dunyoni ko'z oldida yevropaningki endi bo'lgan yevropaning ko'z oldida bu bir davlatga tajovuz qilinib kirishiga dunyoni bildirayotgan amerika boshliq e, dunyoni bildirayotgan postga qarab qoqaylir ya'ni buni ayblash yoki russiyani jazolash degan narsa yo'q qarab poqaylir deydiki rossiyani ukrainaga qilgan tajovuzchilik qilmishidan qattiq afsuslanganlar haidaqyoba afsuslanib ketdi u n dea ihi solaryyai mushunchalik noayi yinik bir narsalein albatta buni rossiya rad qildida bu qarorni rossiya rad qildi va rossiyaniki davomli qo'llochisi bo'lgan e, bu ishhol tajovuzchilarniki piri bo'lgan xitoy bo'lsa ovoz berish huquqidan voz kechib jim turib dey oldi degan gap xo'sh xabarda g'arb aldiribatdii bu harakatni bir g'alaba deb qaragan ya'ni mu shunchalik bir ishbadedii biz g'alaba g'a den g'arb ai o'zini o'zi allaylab russiyani xalqaroda yolg'iz qolganligining deb qaragan qolganligini iss e, arab birlashma hadiii Хиндістан бұ, Америка өттірі қойған мәскөр қарар лайысыға бейләтташылаштың өзгәшкен. Хауіпсілік кенгіші әза қылған 11 дөвлет қарар лайысын қолап бейләтташылыған қарар лайысының өте 193 дөвлеттің ібарет бұ. Бұл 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 бұл

bedeti va xalqaro sistemamizga buzg'unchilik qildi biz ittifoqdoshlarimiz bilan birlikda ukraina hukumati va xalqini davomli qo'llaymiz degan iboani bildirgan bo'ldi russiyaning doimiy vakili e, vasiliy nebina bo'lsa bu loyihani rossiyaga qarshi sunilganligini va qaror loyihasini qo'llamagan davlatlarga rahmat et. rahmat aytib shu ibodani ishlatgan bo'ldi bu russiyani vakili xo'sh <coughs> Ələtdə biz ə, bu axıda cümə günüdür. Vaqa və mülahiz programımızdakı 19-cu sanda strateji mütəxəssis doktor Arkin Akram ilə Rusiyanınki bu Ukrayna və Kirishdən tətib arxadakı səbəblər, bugünkü və Kalgusda keltirilən bu siyandır qanda dünyağı təsir göstərdidə. degandek butun mavzular haqida biz e, an suhbat eib qoydi ko'rimalarimizam bu programmani chuqum ko'rishini umid e, qilamiz xo'sh yana bir muhim xabarga kelsak xitoy amerikaning harbiy sanoat korxonalarini jazolaydiganlini e'lon qildi qadrli ko'rimalarimiz biz albatta ilgarki haftalarimizdimi va e, bundan buruni kundalik xabarlarimiznimi davomli holatda xitoyning ustiga yig'ibotgan bu jazolarni xilma xil, xil, xil bizning vatinimizga eib beroan bu jinoyatlarga qarshi dunyoningi

Рейзон ве Локет Мартынға цеза юргізішіні қарар кылға аллақыны болды. Ван Винбен Қықтайының Америка үкіметті әлақыдар тәріплердің тәйвәнгі қорал сетшіні ә Америка білен тәйвән өттүрсіздікі әрбі әлақын тәріп түшін тәріп қылдыға аллақыны Әм қойған болды бұл бай

xitoy rejimi o'tgan yili o'iirda chatan jazosiga qarshi turish qonunini o chiqargan bo'lib 16 moddali bu qonun viza bekor qilish Xitoydagi mol mulkini tutib kelish va to qatrli uch xil tadbirni o'z ichiga olgan o'tgan shu 2 2 5 5 afa bizbos mudofaani sistemasini asrash va taraqqiy qildirish yaxshilas degandek masallarga yuz million dollar qimatdagi uskuna mulozimat setishni tasdiqlagan vaqtida xitoy shu vaqtida i o'zini noroziligini bildigbubuna bir jazo qaror qilganligini e'lon qilgan bo'ldi xo'sh yana bir bu hafta buaadaki kelsak har qaysi davlatlardaki uyg'urlar ona til kunini tabriklash faoliyati o'tkazdi hammamizga ma'lum yigirma birinchi fevral dunyo ona til kuni albatta bizdak ona tilimiznin madaniyatimiznin butunlay sharq turkistonda chakiinyotgan bir xalq uchun ham bir ahamiyatli yillardan buyon albatta o'tkazyapmiz xalqimiz dunyoning har qaysi joylarida bu yilmi o'xshashlar o'tkazilgan bo'ldi shu konyada dunyo ona til kuni muian Konya'daki Uygur cemaati ilip beni tükettim temiz de anetil gününü tebrikler. Yani, özgüzgen buldu bu güzel omaklarımız. Elbette istiklaldan biz tafsili tefsili halette belgen bulduk. Birbirinin güzel, e, şundak küçük tildir bilen e, numurlani, şiirlani, e, buldu prezidentlerimiz. Konya'daki Şerif Yaş Özmürler Merkezi'ninki e, Mesuli Abdurrahim Ötkür, Abdurrahim Devlet Efendi.

faoliyatda o'smirlar abay xilma xil numirlarni ko'rsatgan bo'ldik yana istanbulda yigirma birinchi fevralda yana o'xshash kunda sharq turkiston nuzgum kultur va oila jamiyati ta'lim tarbiya markazi tashkillgan bir faoliyat o'tkazilgan bo'ldi yigirma birinchi fevral kashda istanbulnisaonda bu yerda sharq turkiston nuzgum va kultur jamiyati raisi munavvar o'z uyg'ur xonim və Tanır təhsil tərbiyə mərkəzinin müdiri Şəmsünur Özuyğur xanım qatarlıqlar hamısı ayırmayırıq deyib qıldı. Fərzəndərimiz, ösmürlərimiz vətən, millət, məşhonat haqqında Nurgün Gözəl şeir, nağmələrini, şunlarla etodları uğurlab naidi keyfiyyət, juşqun bir keyfiyyət içində fəaliyyət ötüzülən bu gündə şunaqla 21 fevralda yenə Amerikanın Virkinya ştatıq yerləşən Uyğur mərkəzində ona til dunyo ona til kunini tabriklash faoliyati o'tkazilgan bo'lib ona tilni qu'g'dash ishlatish taraqqiy qildirishni muhilia namoyon qilingan bo'ldi shunaqa yevropa instituti qarima parij uyg'ur maktabi o'quvchilarmi dunyo ona tili kunini tabriklab o'smirlarimizga e, uyg'ur tilini ishlitish uyg'ur madaniyati bilan cho'ng bo'lish buni o'ganishni muhim ekanligi bildirilgan bo'ldi shunaa qirg'izistoandami jalolobod e, oblastida ona uh, til kuni munosabati bilan uyg'urlarimiz u yerda e, yig'ilib e, har xil faoliyat o'tkazib uyg'ur madaniyati tilni o'rganishni muhim ekanligini bildirib faoliyat e, o'tkazgan bo'ldi shuna ona til to'r, tor maktabidimi e, farzandlarimiz shundaq mushkun uchun maxsus videolik sin ishlab bu kunda bu ana til kunni ona tilni ishiltishimizni muhimligini bildirgan bo'ldi xo'sh yana bir muhim xabarimizga kelsak xitoy sharq turkistondagi terror siyosatni qayta takiladi qadrli ko'rirmanlarimiz yani haqiqatdan shundaq so'zlarni degan vaqtimizda tilg'aan vaqtimizda bir biririmizning kulgimiz kelib ketishi mumkinyani dunyodagi ang chong terror davlatininki e, uning oldida o'tadigan yani bir davlat yo'q dunyoda mushundoq bir terrorchi davlatninki yana sharq e, turkistonda qiliayotgan shu jinoyatlarni yana shu atalmish terrorlikqa qarshi turish degan qalpoqni e, bu narsani qalpoqni kaydirib turib elib berishi yani butun zolimlarnin butun ishholchilarni o'xshash yilqa bir bir supit bo'lgan bo'lsimi bu birlikka supt o'lan bo'lsimi xitoyniki eib berishi haqiqatan bu so'zlarni deyishi insonni -e, o'ylantirdi bu tani e, xabarda bildirilishichaha sharq turkistonniki e, xitoyda oldin qada atalmish uyg'ur abi o'n uchin iatli xalq e, hukimatini bir yuz ellik ush kinjiqatimliq yig'inini ichib e

İslam'ı hıhtaylaştırış siyasını küçüp icra kılışımız gerek. Biz tamamen hıhtaylaştırıp etmesek, bunun dinin ruhunu pütülleri çıkarıp bu hemen e, karşı uygundu diyen siyasetini, yıllardın bu yana devam kılıyordukken bu e, numusuz siyasetini kayıtta takitliyken buldu bir yerde. Şa, İslam dinini sosyalizm cemiyeti uygunlaştırış, dinini umumi yüzlü katlık idare kılış gerektiği hakkında bu sefsetin cari buldu. Elbette, herkes birdiğine bu egzersiz bulan Allah bu planın ki bu, bu planları bu rezil suyukastları asla izin vermeyecek Allah içinimiz hoş yine bir buyum habermiz kesek. İkinci plan Rusya bermedik ki muhim rol oynuyor gal. Karıncılık görmedimiz yani biz şu beşidi ki haberimizim duyduk yani. Tecavüz ki iş halcılığı könl bu. Yeni bir planın ki işkisinin ki icra kılgan insaniyet ki kandak e, bala evkiye bunu hem e, şu Amerika avazına haberde BDT'nin bermedeki kişilik hukuk Allah'ıydı dokulatçısı Tom Andrews 22 fevral bu vakte bir dokulat eylem kılıp bu işkisinin bermade elip bağlan Rohingya Müslümanlar'a kandak panciyelik akıbetlerini elip gelişken bu ichki davlatning qanday qo'shqanligini qo'shqanliqini qoai haqida bir doklat e'lon qilgan bu doklatda xitoy va rossiyaning bermining harbiy hukumatiga 2018 yildan boshlab setib bergan qurollar butunlay tizimlik tizimli ko'rsatilganda bu qurallar kuas bronovik balistik boshqarigan bomba sistemasi va ko'chma mudafa sistemasi qatrlilaro'zic O'ylab ban bedt e'lon qilgan dokument. xitoy bilan rossiya bu qurollarni pua 100% yuz biliydu, bu bildika t so'zlar undan boshqa Serbiya serbiyami raketasi etibbegan raketa zambiraklarni berma armiyasi ta'minlab bergan do'klat e'lon qilingan ekin xitoy va rossiya yoki berma harbiy hukumati buni hech qanday inkos bildirmadi hozirgacha chunki bu jinoyatlarning hammasi dalil isbotliq e'lon qilingan doklat bo'lgan ekin ғын қаламыған кепті әмді belarussiya ukraina pakiston koreya va Беларусия, Украина, bir Корея болып, ismi Қатарлық qilingan bo'lib ularning hammasi bermining g'arbiga joylashgan rahi rahim o'lkasidiiria musulmonlarga zarb berish harakati boshlangan ikki ming o'n sakkizinchi yildan boshlab berma armiyяsini qurol bilan ta'minlagan pokistondak bir davlatni o'zini musulmon deydigan bir davlatni mushtlarni orasida Rohingya shu bechora musulmonlarga bomba ushlarni bombardimon qilinishi surgun qilinishi mushtlarga yordam berish yordam bergan davlatlarni ichida pokiston no bo'lishi haqiqatdan insonni numus qildirdi pokiston albatta bizga ma'lum yillardan buyon shu o'ziniki nafsi uchun o'ziniki manfaati uchun sharq turkiston xalqigami sharq turkiston masalasigami qandoq possiya tutiyotanli har bir uyg'ur g'inoati uchuq bilinib ketgan masala mushu shu doklatda bostirish harakatida 2018 yildan buyon adki buddislar ruhinga musulmonlarni bosti yetti 700 mingdan ortiq ruhinga musulmonlari bingalaqolab chiqarilgan deyi o'ylab Ma'lum aayiu xitoy bermadiki harbiy siyosiy o'zgarishni hukumatni o'zgartirib qurish deb atab kelgan bu hilgar Xitoyni. rossiyami bu voqeani berminin ichki ishi deb munof sibatlagan undan boshqa xitoy bilan rossiya xavfsizlik kengashidagi ta'sirdan foydalanib yurda xb davlatnaohida xitoy va rossiya borya yani, bular yo'q desa oha desa ha bo'ldi. boshqa davlatning minitim qolib qo'yib imzo okay, qo'yishni hech qanday narsani isboda qilmaydi bu. o'ylab qai Bu an şu işki devlet özünün şu BDT hafızlı kengişindeki bu veto hukukudun paydılınıp yani bir nesini rahat kılış hukukudun paydılınıp BDT'nin Burma siyasi özgürlüsü doğrusu ki Burma berma her bir hükümetindeki karşı avazlarını besuhturup gelgen hazır kaca. Öyle bir kaylı. Mənim bu işçe berma'da buldur. İkinci ki siyasi özgürlüsünün bir an her bir hükümetindeki karşı hareketlerdi. Kendi 1560 adam kazakın. Bu tek bu dokulat kirgin olsa biz elbette şu vakitten beyan haberlerimizde nurgun kıtın şu bikare küçük balıla anıla bu bikarelerin ki halıgı köse insan için meykamaydı. Şunçilik derecede veyrançılık yaşı yani şu halık. Hoş. Yani bir müşim haberimiz gelsek. Sayahatkinin sırları Hıhtay'ın halkara cemiyetine aldığı vatkallıkını aşka aradı.

birsinda mazkur xitoy ikki ming o'n sakkizinchi yil to'qqizinchi oyda tunga qaytdim turponga sayohatga berib turponga sayohatga bog'an vaqtidaki o'z vaqtida e, sin'a ilib olgan ko'rinish bilan uyg'ur bir oyliga kirib o'shashlarni ziyorat qilib q b adim yana o'xshash shukana turponga berib shu odamlarni izlab topolmagan gapimni ilgari sina olgan shu oyilni izdagan bo'lsim hech qanday shaklda topa olmagan hatto u kannitiki bir qancha kishidan shu videoni ko'sib turib yo bir yeza bir kandiki turpandak bir yediki xalqniki e, osha yerda yashayotgan bir kishini bilmasligi mumkinmi mu? ya'ni bilmay qolishi bir yezda butun oila bir birisini bildiku kimni nada o'ltirdig allaqanday hammasini bildiki a shu videoni ko'sib turgan bo'lsa hech qaysi tunmas tchunki da vashi bir zulm zulmba bu yerda bir va hech qanday xalq ovozini ovozni olmaydigan darajada yashayotganligini isbotlab birda bu narsani hammasi Hatto shu kantiki kishilarga ilgari elning sini ko'rsatgan bo'lsa kantiklar bilmaydiganligini aytib turgan turalar mazkur sin yana xitoy rejimining atalmish asabiylikka qarshi turish shu butunla to'qmish to'qmish yizilg'an e, har xil Xitoyningki tashviqat xatlari e, tashviqat rasmlarining atrofini qoplab turganligini ko'rsatganda bu youtube qo'ygan filmida undan boshqa mazkur kantda yashagan bir uyg'ur bovoy ochgan qadimiy asoratiqa muzeysini ko'rsatgan bo'lib mazkur o'rinda uyg'urlarga oid asoratiqalar tizilgan bularning orasida va m xitoy kommunistlariniki bu jallodlarningki bu yavuzlarniki suratlari ashadi tii ko'rib xitoycha deb ketgan chunki o'zining xitoyni o'lkalarida ko'rolmaydida bunday narsalarni a xitoycha'i deb o'zini 60 oltmishinchi shu oldingi asrning 60-yillardagi -yı atalmish madnat inqilobi ya'ni maynat inqilobiga kelib qoldimmi man nima deb xitoycha shunda o'ylab ke sayohatchi yana mazkur kanada uyg'ur milliy uslubida seling'an qarab boqaylima vayronchilikni uslubsan qo'rov joylanii chiyqib bitilganligini Şunakla sak kalgan öylerden köpüncisi de Adem yok. Çölde rap kalan bir şekilde işkenceleni görüp heyran kalan da bunun Yığın Yeni silin kan, çekip etip onun silin kalanın hem mesela ve simutun silin kalanı, yeni den bina kalın kalanı silin kalanı, karabla bilvagel buldu hem mesne e, bayan kalanıdır. Şunakla etta seyahatçi xteme bu ekvallarını görüp Uygur mehallerine azlab ketkenlikini. bundoq ketaversa bu shaharlarning milliy o'ziga xos milliy puruqini yo'qotib, Xitoydagi o'lkalar bilan hech qanday farqi yo'q holat kelib qolanligni bildirgan o'ylab qoanlar biz o'tgan qitimliq o'tgan haftadagi muhim xabarlar programmasi degan to'q. Xitoy mush 2021 yilda bozorlarniki ikki yuz o'ttiz ming besh yuz oylik keilan

toxtavsız devam kılıp yani bir canlıq bir ispatı bu hamurda kadirli görmelerimiz. Demek e, bu haftalık mühim haberlerimiz müşnü bilen ahırlaştırsaq. E, elbette bir gün haberimizden e, beşi dediğimizde Rusya ve Ukrayna krizi arkalık dünyada e, en köp e, bunun sözü buluvatı da Kays kanalını açsanız, televizyonu açsak bunun meselesi tülü albatta yana bir tarafdan sharq turkistonimizda ham shundoq ichinischlik bu xitoyninki tajovuzchiligi bosturishi yo'q qilish urinishlari to'xtovsiz davom qilyottidu va biz ham kurashlarimizni davom qilyatmiz chuqum bu zulmlar mayli bugun insoniyat 21. birinchi asrda shunchaa kuch amerika boshliq nato -Karan, yani o'zini yendiki o'ziga dindosh bo'lgan o'zi bilan bir dinniki xaliqniki bugan ustiga bomba yog'dirilishiga quruq bayonotdan boshqa narsani e'lon qilamidedi voy unda qilmang deb voy chuqur qayg'urib ketdik biz degan narsani shunin rossiya o'zining veto haqqini shtmana ishona qildedi bugun buni ko'z oldimizda ko'rvotimiz dunyoning qaysi holatga kelganligini ko'rvotimiz shuni chuqum davomli holatda sharq turkiston xalqi o'ziga ishonishi Hər nəsədə özügə təyinəşi, özünü hər cəhətdən gücləndirəşi və bunçivola buluyan pajaalanı aldı da əsla bel qüvətmasdı ki. Və çuqum gəlbi qıldığanlığa bu zulmün, bu cinayətlərin davamlıq məğmaydığanlığı inishimiz kərakə hazırlı görməlidir. Hərгиз bu şəkildə minəyəməydi, bu dəvrən sürəyəməydi. Hər cəhətin özümüzü gücləndirən şəkildə təcavüzə qarşı bu zulmga qarshi xitoyning isholiga qarshi bu adolatsizliklarga qarshi har zamon qo'limizdin kalgan har sohadagi kishilarimizniki xalqimizninki butun kuch bilan harakat qilishga to'g'ri keldi g'albi cho'qim ang oxirida adolatda tarafda turganlarninki haqqoniyat tarafda turganlarnin bi hargaz bugun quloqlarimiz davomliq tarab tarafdin quloqlarimizga singdirish uchun tırışılı vatkan kim küştük olsa şu soraydı deydiğen devir her zaman bunda sürmeydi. Elbette bu küştük bulmazlığımız gerek diyenler ihbaatı bu. Elbette her taraftan küçük buluşumuz gerek. Ama lakin biz bugün bu şu Rusya, Ukrayna krizisinin özü bizge çok bir ders oluşu gerek. Özünün bir milleti, din dindaşlarının mı iki çıkan maydağılıkı gün dünyanın. Bunu köstüp durup da şu an özümüz gibi kişi özümüzden başka Uyghur'dan, Uyghur'dan başka kıyırındaşı şimdiden adım bulması gerek. Özümüzden küklendirişimiz gerek, kadirlik görmelerimiz. Allah inşallah tekin güzel, hem onların hoş kıldığı haberlerini köple bir işine elbette arzu kılıyoruz. Bu hem bizini hoş kıldığı işler. Ama hakikat, köle abdurat kılımızdaki müşladın ibaret. Şundak güzel, hoş haberlerini bir ilişkimi. robbimnin uh, muyassar qildishimiz alloh өmir basi oldimizdagi hafta o'xshash soatda ya'ni yakshanba degan soat to'qqizu ko'rishguncha omon bo'l'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh